Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Savol beribdilar. Bir hadis bormishki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ayollardan bir aytganimiz, erkaklar hamma ajrlarni egallab oldi. Alloh yo'lida jang qilyapti. Va boshqa narsalar. Va dunyoda tirik qolsa g'animat olyapti, o'lsa shahid bo'lyapti. Biz ayollar esa nima qilaylik degandek qilganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sizlar erlarga itoat qilsanglar shuni hammasini olasizlar deganmishlar. Shu hadis bormi debdilar. Bu hadisni hozir bir terib olibdilar shekilli. 2-3 hadisdan jamlab terib-terib bir hadis yasalganga o'xshab turibdi. Aynan shunaqa hadisi yo'q. Haqiqatan Oyisha radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Oyisha radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'raganlar. Ana nujahidi ya Rasululloh. Ya Rasululloh, biz jihad qilsak bo'lmaydimi biz ham erkaklar, ayollar? Nega biz jihad qilmaymiz deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday aytadilarki, "Lakunnal jihad la qitala fi." Sizlarga urushsiz bo'lgan jihad bor, uki haj va umra deganlar. Va yana shu hadisni boshqa yo'llarda, boshqa ayollardan ham kelgan, ya'ni erkaklar haqiqatdan ana bu jihad qilib shahid bo'lyapti, tirik qolsa g'animat olyapti deganda ham shunaqa sizlarga, ya'ni qitolsiz bir jang degandek qilganlar. Ammo ayol kishiga bo'ladi, hammasi bo'ladi degan gap bu hadisda kelmagan, men bilishimcha. Boshqa bir hadisda shunga o'xshagan ma'no bor. Ida sallatil mar'atu khamsaha va somat shahraha va ata'at zawjaha va hasanat farjaha qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabin shi'ti. Agar ayol 5 mahal namozini o'qisa, ro'zasini tutsa, avratini haromdan saqlasa, eriga itoat etsa, unga jannatning xohlagan eshigidan kirgin deyiladi. Ana bunda ishora bo'lyaptiki, eriga itoat qilsa degan joyida haqiqatdan ham bu ayol Robbisini haqqini, namoz, roza, shularni ado qilgandan keyin uning zimmasida eng katta haq erini haqqi. Shuning uchun uni zikr qilinyapti. Shunda jannatni xohlagan eshigidan unga kir deyilyapti. Bu albatta dalolat qiladiki, katta bir ajrga ega bo'lgan. Alloh taolo